Voy shaka! Yigitlar, hamma joy-joyiga. Sevgi dona bilan ichib, yoki bildingiz tizima bilan ichib, oz-oz vijdoh ich ham yashirin ichib, ezma rasvo bo'lma hayo bilan ichib. Bir qo'lda Qur'onu, bittasida jon, ba'zida halolmiz, ba'zida harom. Feruza gumbazli osmon ostida, na chin musulmonmiz, na kofir tamom. Men keldi bu dunyo, ko'rdimi foyda? Ketsam martabasi osharmi qayda? Hech kim tushuntirib bera olmadi. Kelishim, ketishim sababi qayda? Dedim endi mayu kulgun ichmayman, may toqqoni men xun ichmayman. Keksa qalbim aytdi, shu gaping rostmi? Dedim hazillashdim, nechun ichmayman? Sen bo'lsang men bo'lsam u may bo'lsa. O'rtada bir qizil gul ham nay bo'lsa. Nayni chalib navo qilsang nozaning, jon bermoqqa yurakkinam shay bo'lsa. O'ylama pulsiz nochor ichmayman, rasvolikdan qilib yo or ichmayman. Men mayni dilxushlik uchun ichardim, buguncha qalbimda sen bor ichmayman. May ichsang oqinu dono bilan ich, yoki bir gul yuzli zebo bilan ich. Oz-oz ich, goh-goh ich ham yashirin ich, ezma rasvo bo'lma hayo bilan ich. Tong chog'ida turgul nozanin go'zal, maytalab ichaylik rubobingni chal. Dunyoda bor odam uzoq turmaydi, ketganlari qaytib kelmas hech mahal. Mastni ta'na qilma, ichmasang sog'ar, g'iybat doston qilma, bo'lma hiylagar. Kekkaya ko'rma hech may ichmayman deb, sening qilmishlaring bundan besh battar. May ichsa gado ham sulton bo'ladi, tulki ichsa sheru g'oron bo'ladi. Yosh ichsa keksalik sharafin quchar, keksa ichsa yoshu chaqqon bo'ladi. Ichkilik kekkaygan boshni qilur ham, maydan yechilmagan biror tugun kam. Bir qultum may ichgan bo'lsaydi shayton, ming sajda qilardi odamga ul ham. Bir qultum may ichgan bo'lsa shayton, ming sajda qilardi odamga ul ham. Bir qultum may ichgan bo'lsa shayton, ming sajda qilardi. Qancha bor? 5 kilo. Ketdik unda.